O'zi savut odatda o'qni to'sish uchun kiyiladi. Temirdan to'qilgan kiyim bo'ladi. Nayza kelib tegsa tanaga sal sanchiladi, lekin insonga zarar yetkazmaydi, halok qilmaydi. Ana shu savutni ikki qavat kiyganlari Rasul akram alayhissalotu vasallamning odamlarga ehtiyot chorasini ko'rishga e'tibor berish qanchalar muhimligini o'rgatish bo'lgan. Yana odamlarga tavakkul bu shundoq to'shni ochib chiqish emas bu. Tavakkul beparvolik emas. Tavakkul bu chorani ko'rib keyin Allohga suyanish ekanini uqtirish bo'lgan. Tavakkul qiladiganlarning peshvosi Alloh subhanahu va taolo tomonidan dinni yetkizgunlar uchun Allohning himoyasida ekanlari kafolatlangan zot. Ich qavat savut kiyib chiqyaptilarmi? Boshqalar shundan o'zi xulosa qilaversin. Ya'ni jang bu moddiy olamning ishimi, moddiy qoidalar, sabablar joriy qilinishi kerak. Bugungi kunda musulmonlar mana shu haqiqatdan juda ham uzoqlashgan. Moddiy olamning ishi moddiy sabablar bilan bino bo'ladi. Allohning qonuniyati shu. Duo qilib o'tirishni o'zi bilan rivojlanib taraqqiyotga erishilmaydi. Biz endi Allohga suyanganmiz, Alloh o'zi beraveradi deish bilan qorin to'ymaydi. Ish bitmaydi, balki mehnat kerak, harakat kerak. Badrda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nusrati uchun, yordami uchun farishtalar tushgan. Farishtalar tushib kofirlar bilan jang qilgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam yana duo qilib, Parvardigor farishtalar tushib yana jang qilib, ushlar jang qilib bersin desalar bo'lmasmidi? Yo'q, hayot unda emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oddiy inson sifatida dinni qoim qilganlar. Din Rasul akram alayhisolatu vasallamdan keyin ham davom etish kerak. U payg'ambar ilohiy quvvat bilan hamma ishni bajarib qo'ysa, keyingilarda u quvvat yo'q, u din ishlamaydi u din keyin. Shuning uchun Rasul akram alayhisolatu vasallam dinni yetkazishda, jamiyatning taraqqiyoti yo'lida, musulmonlarning ravnaqi yo'lida oddiy inson sifatida faoliyat olib borganlar. Mana shu haqiqatni uqtirish uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ich qavat savut kiyyaptilar. Ya'ni ehtiyot chorani ko'rish kerak va bu tavakkulga zid emas. Tavakkul qalbning ishi. Zirh taqish, boshqa sabablarni joriy qilish u tananing ishi. Qalbning ishi boshqa, tananing ishi boshqa. Tana kerakli chorani ko'radi, qalb Allohga suyanadi. Musulmonning boshqadan farqi shu xolos. Jangga chiqadimi, boshqa qiladimi, nima qilsa ham tirikchilik qiladimi, musulmon bilan g'ayridinning orasida nima farq bor? Sababiyat olamining ishlarini qilishda hech qanday farq yo'q. Hamma kim nima qilsa, boshqa inson nima qilsa, musulmon ham shu ishni qiladi. Qilish kerak. Lekin illo qalbida moddiy narsaga suyanmaydi. Shu zirhgina saqlaydi. Zirh bo'lmasa men o'lmayman demaydi. Bu sabab bo'ladi. Inshaalloh Alloh mana shuni vositasida meni saqlaydi. Harakat qilaman. Inshaalloh o'shaning natijasida Alloh menga halol rizq beradi. Ilm o'qiyman, shuni orqasidan Alloh yurtimizga, o'zimizga taraqqiyot beradi. Mehnat qilaman, inshaalloh samarasini farzandim ko'radi. Lekin uni Alloh beradi. Harakat mendan, barakot undan degan e'tiqod musulmon kishining boshqalardan farqlovchi xislati hisoblanadi. Tavakkul deganda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytganlar: "Ya Rasululloh, biz tuyani bog'lab keyin tavakkul qilib Allohga topshiraylikmi yoki shu bo'yi arqonni yerga tashlab turib Allohga topshiraylikmi?" deganlarda deyishganda Rasul akram alayhisolam oldin bog'la keyin tavakkul qil deganlar. Allohga topshiryapmiz deb mashinani ochib qo'yib kirib ketavermaydi. Quflab keyin tavakkul qiladi. Quflaganda qulfga suyanmaydi. Allohning irodasi bilangina bu ishlaydi, saqlaydi deb demak e'tiqod qilinadi.